yo'llarimizda juda ham qiziqarli voqealar, holatlar guvohi bo'lib qolamiz bo'ladi-da. Bu holatga e'tibor bersanglar, chorrahani o'rtasida farq solish turibdi va transport vositalariga ikkita yelka tomondagilar to'g'riga o'ngga haydashga ruxsat beryapti. Nimasi qiziqarli ekan deyishingiz mumkin. Svetofor ishlayotganini ko'rdinglarmi? Shu holatda shu transport vositalariga svetoforning qizil ishorasi harakatlanib jarima kelib turibdi. Qaranglar, qiziq-a? Svetofor ishlamayapti, lekin qizilga jarima kelyapti. Svetofor ishlab turgan vaqtda ham baribir u jarima asos hisoblanadi, chunki svetofor ishoralari va belgilar, tartib soluvchi ishoralar bilan bir-biriga zid kelsa, haydovchi tartib soluvchi ishoraga qarash kerak degan 43-bandda. Men hayron qilayotgan narsam shuki, jarimani jo'natayotgan paytda shunga e'tibor berishmasmikin deyman-da. Mayli, buni o'chirtirsa bo'ladi, olib boriladi, shu yugurib bo'ladi, mayli, ariza yozinglar, o'chirib berishadi. Qoidalarga rioya qilinglar, videolarimiz manfaatli bo'lsa, like bosib qo'yishingiz esdan chiqmasin.